Qilmaydi, bor. Men bitta ko'raychi deyapman, deb qo'ling tiqqin, men sig'mayapman, bo'lmasa o'zim tushardim, deb qo'ling tiqqin. Nega kirsin? Men kirolmayapman-da, shuncha aytyapman. Bo'lmasa mana qutulib mana shu yerda yotasan kaptarlar bilan bo'lmasam. Qo'ling tiq. Cho'qadigan. Yo'q, cho'qimaydi, nanimga cho'qimaydi deyapman, deb qo'ling tiqqin. Cho'qimaydi, cho'qsa agar qo'ling qonatib olsa, men agar sen men to'layman sen agar ota-onangga. Cho'qadigan. Uni deb pixilab qanoti bilan uraveradi. Ushlagin, shunday qo'ling tiqib ushlagin, резкий. Qo'qyapman. Yo, dilsan bitta qo'ling cho'qisa, men javob agar. Inson emasman, cho'qimaydi, ushlagin. Men siqqanimda o'zi kulishardim. Keyin safar ham bo'laversin. Yo'q, hozir shuni men qiziqdimda ko'raychi. Ana, anaqa ekan. Oppoq ekan. Shunday ushlagin deyapman. Qanday? Sekin qo'lingni olib ushlab, qo'lingni olib turib. Ana kallasini teskari qilsa sho'raman. Kallasi teskari, kallasi cho'qimaydi seni deyapman. Jipiriqmisanmi balo? Cho'qyapman-da. Qo'rqma, sen qo'lingni cho'zgin, cho'qisa men kafilman agar. Bor, ushlagin, o'tiravermayman, men ham kechasi mana tabi tom tepasida. Bo'ldi, qara usha. Shamay qo'yaveray. Yo'q, ushlaysan, usha. Usha. Hozir ikkitasini oldingiz-u. Yo'q, ikkitasi oldim. Narigini ko'rgim bor, bo'l. Bo'lmasa bekitama katayda. Shotini olib qo'yaman. Men fe'lim bilasan, a? Ha? Men fe'lim bilasanmi? Usha bo'lmasam. Usha desam, o'g'il bolamisan? Emasman-da. Ha? Bolalaringda emasman-da. Ha, jeppada tashlamasam. Katta ham ushalmaydi qo'rqqanidan. Tash. Ey, voy erkak. Tash.